xabaringiz bor prezidentimiz farmoni bilan o'zbekiston 2030 strategiyasini pues yoshlar va biznesni qo'llab quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi tasdiqlandi unda yil nomiga mutanosib ravishda yoshlar va biznesni qo'llab quvvatlash mamlakatimizning siyosiy ijtimoiy iqtisodiy sud huquq va ekologiya sohalarida joriy yilda amalga oshiriladigan ishlar belgilandi mamlakatimiz taraqqiyotining bir yillik dasturdagi vazifalar eng avvalo inson manfaatlari uchun xizmat qilishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir davlat dasturida aynan yosh tadbirkorlar ko'rik tanlovini o'tkazish belgilab berilgan bunda ayniqsa mana shu yosh tadbirkorlarni ko'rik tanlovi tuman mahalla tuman viloyat respublika darajasida o'tkazilishi belgilab berilmoqda albatta buni provart maqsad mana shu yoshlarimiz orasida tadbirkorlarni yosh tadbirkorlarni ko'paytirish ayniqsa mana shu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan nogironligi bo'lgan yosh tadbirkorlarga ham alohida e'tibor berish bir, qaratilgan umuman olganda mana shu yosh tadbirkorlar ko'rik tanlovining respublika bosqichida g'olib bo'lgan yoki respublika bosqichida qatnashgan har bitta tadbirkor uchun ming baravarigacha rag'batlantirish berilishi imtiyozlar berilishi belgilab berilgan va shu davlat dasturida ayniqsa yoshlarimizni yoshlar balansini shakllantirish va bu yoshlar balansini har birta tuman shahar kesimida balansini qilingandan keyin albatta har birta yoshga korxona tashkilot vazirlikdan tortib demak tashkilot korxona rahbarlarini biriktirish oliy ta'limlarni biriktirish ham belgilab berilmoqda bundan ko'zlangan maqsad albatta har birta yosh bilan mas'ul idoralar uchrashadi tashkilot rahbarlari va har birta uchrashgan jarayonida har birta yoshning muammolari eshitiladi yoshlarimizni aynan kasb hunarga o'rgatish yoki ikki million uh, kishini uh, demak tadbirkorlikka o'qitish va tadbirkorligini ta'minlash bo'yicha davlat dasturida muhim vazifalar belgilab berilmoqda va shu bilan birgalikda ish o'rinlari yangi ish o'rinlari besh million ish o'rni yaratish mana shu davlat dasturida belgilab berilmoqda